asalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari bugun sizlarni yangi video roligimni ko'rib turganimdan bahoyatda xursandman barchangizni xush kelibsiz deb qolamiz albatta do'stlar kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa albatta podpisatsiya tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang qiziqarli va juda ham foydali kerakli uy proyektlari kutmoqda o'zingizga qandaydir kvadrat razmer uchastkalaringiz bo'lsa albatta komentariyada yozib qoldirsangiz ketding video roligimizda albatta sizlarni talab va istagingizga qarab chiroyli va sizga yoqadigan uy proyektlarini chiqarib berishga harakat qilamiz do'stlar qo'ldan kelganicha albatta bugungi video roligimiz ham aynan obunachilarimizni talab va istaklariga binoan va razmerga moslangan ya'ni to'rt sotik besh sotik orasidagi uchastkamizga moslangan uy proyekti bo'ladi do'stlar albatta ko'rib o'zingiz baho berasiz xato kamchiligi bo'lsa oldindan uzr so'rab qo'yamiz savol murojaatlar bo'lsa albatta kommentariyada kutib qolamiz qani unda navbatdagi proyektimizni tushuntirib boramiz do'stlar video roligimizni boshladik ho'p birinchi o'rinda barcha uh, umumiy razmerlarini tushuntirib o'tsam ya'ni ko'rib turganingizdek yon tarafdagi razmerimiz o'n to'qqiz metrni tashkil etadi ya'ni mana bu tarafimiz o'n to'qqiz metr bo'lib uzunlik tarafimiz esa yigirma ikkiyu o'ttiz santimetr yigirma ikki metrga o'ttiz santimetrni tashkil etadi ho'p endi proyektimizni yon taraflarini ham ko'rsatib boramiz albatta tushunarli bo'lishi uchun ko'rib turganingizdek yikirma ikkiyu o'ttizga o'n to'qqiz metrni tashkil etadi oldi qismi ko'rinishini ham ko'rsatib o'tamiz ya'ni oldi figurali razmerda bo'ladi albatta xohlasangiz katej formasida xohlasangiz oddiy planda qurishingiz mumkin bo'ladi ya'ni buni o'rta hovlimizni o'rta sahna ko'rinishlari albatta kompyuter formati ya'ni три d formatida bu yerlarni o'ziga yarasha dizayneri bor albatta bugunga chizib tayyorlaganimiz yo'q lekin kompyuter formatda o'sha три d formati qolaversa dizaynlari albatta hammasi bor ho'p bu tarafdan ham ko'rsatib o'tamiz ko'rib turganingizdek endi xonalarini razmerini tanishtirib o'tsam do'stlar oldi tarafdan boshlaymiz xonalarini ho'p birinchi o'rinda ko'rib turganingizdek darvozaxonamiz bor bu yerda darvozaxonamiz 4 metr razmerni tashkil etadi darvozaxonamizni kirish qismi 4 metrni tashkil etadi mana bu xonamiz esa ko'rib turganingizdek umumiy uzunligi xonamizning ichki razmeri 480 ga 450 ni tashkil etadi ya'ni bu tarafi 480 sakson bo'lib bu tomoni 450 razmerni tashkil qiladi mana bu figuramizni razmerini o'zi biru o'n bu yoqqa chiqarilgan ichini o'zi esa uchu yetmish razmerni tashkil etadi mana bu xonamiz to'rtu ellikka to'rtu qirq razmerni tashkil qiladi keyingi xonamiz ham aynan shu bilan bir xil razmerda to'rtu ellikka to'rtu qirq razmerni tashkil qiladi xo'p mana bu joyda esa ko'rib turganingizdek bu yerda ikkiyu ellik uzunligiga va eniga ikki metr dushovoy joylangan va mana bu yerda koridorimiz bor koridorimizni oldini biz berkitganimiz yo'q ya'ni albatta o'zingiz istasangiz berkitib olishingiz mumkin biz mana shunday qulay deb bu yerni de berkitganimiz yo'q albatta o'zingizga yoqqan variantini qo'llab ko'rishingiz mumkin endi bu tarafini tanishtirib boramiz do'stlar bu tarafi xonamiz beshu qirq razmerda va bu tarafi to'rtu o'ttizni tashkil qiladi to'rtu ellikka to'rtu o'ttiz razmerda mana bu xonamiz esa to'rt metrga to'rtu o'ttiz razmerni tashkil qiladi bunisi ham aynan bu bilan bir xil razmerda <coughs> to'rtu o'ttizga to'rt metrni tashkil qiladi ho'p ketingi xonamiz bu ham aynan to'rtu ellikka to'rtu o'ttiz razmerda mana bu bilan bir xil razmerda xo'sh bu tarafdagi xonamizni endi razmerini tushuntiradigan bo'lsak bu taraf ham aynan mana bu tomon bilan bir xil razmerda qurilgan ya'ni ikkiyu ellikka ikki metr koridorimiz bor va bu yerda to'rtu qirqqa to'rtu ellik xonamiz mana bu ham to'rtu qirqqa to'rtu ellik razmerda ya'ni bu tarafda ikkala xona va bu taraf ikkalasi bir xil razmerda mana bu o'rtadagi xonamiz ham bir xil razmerda ikkala chekkadagi xonamizni razmeri bir xil variantda mana bu xonamiz ham aynan bu bilan bir xil variantda chizilgan ya'ni umumiy uzunligi to'rtu sakson bo'lib eni qismi to'rtu ellikni tashkil qiladi va ichkari xonamizni o'zi uchu yetmish razmerda mana bu figurali joyimiz biru o'n buni aytib o'tdim bu tarafda biru o'nni tashkil qiladi umumiy ichini hisobini oladigan bo'lsak to'rtu sakson razmer kelib chiqadi do'stlar xo'sh endi buni hammani qiziqtirgan joyi mana bu yer bo'ladi do'stlar ho'p ko'rib turganingizdek ikki metrga biru ellik bu nima ekan deb hayron bo'lmaysiz albatta darvozaxonamizni ikki yoniga yonigao tahoratxona joylab ketganmiz ya'ni ko'p proyektlarimizda ya'ni ayrim har bir proyektlarimizda ikkitadan tahoratxona qoldirmoqdamiz ya'ni buni sababi bizga shuni so'raldi nimaga aynan ikkita deb hop bu tahoratxonamizni ikkita bo'lishiga sabab bittasidan umumiy ya'ni oilaviy foydalanish mumkin ya'ni har doim ochiq tursa albatta oilaviy har kuni foydalanish mumkin birini berkitib qo'yamiz va biridan faqatgina mehmon kelgan paytda ya'ni uyingizga mehmonlar kelganda yoki ko'chadan biror bir tanishingiz kelganda aynan bunisini ochib qo'yamiz ya'ni shunda toza va ozoda turgan bo'ladi shuni hisobiga doim har bir proyektimizda ikkitadan tahoratxona qoldirib ketmoqdamiz endi buni darvozaxonamizni yonida bo'lishiga sabab do'stlar avtotransport vositasi orqali buni tozalab olib chiqib ketish plan qilgan holda mana shu yerga qo'yganmiz bu albatta hech qanday tovush yoki e, nimalar chiqarmaydi hech qanday hidni chiqishi yoki e, tovushlar chiqmaydi albatta umumiy <coughs> fundamentimizni umumiy razmeri barchasi qirq santimetrni tashkil etadi barcha joylari qirq santimetr razmerda ko'rib turganingizdek barcha joyiga chizib qo'yganmiz razmerlarini shu qirq razmer beton quyiladi ho'p bu xonamizni eshigi ko'rib turganingizdek ikkita eshigimiz ya'ni umumiy üç, ta eshigimiz yonma yon qo'yilgan mana bu yerda hop mana shu eshigimizni ro'parasidan 2 metr bu tarafdan to'g'riga mana shu joyga burchatka terilsa ya'ni buni boya aytib o'tganimdek kompyuter formatidagi dizaynerini tushuntirib o'tsam mana shu joydan mana bu holatda burchatka teramiz va bu taraf ham aynan shunday mana shu eshigimizni oldigacha 2 metr razmerda burchatka tersak keyin esa mana bu Or yer yani ham ikki metr bo'ladi mana shuni polniy bu tarafdan mana bu tarafgacha burchatka tersak o'rtada qolgan joyimiz shunda umumiy to'rt metr razmer qoladi va mana shu yerni burchakga teramiz mana bu eshigimizdan bu tarafga qarab yurganda oynalarimizni tagiga maysa chizib qo'yilgan ya'ni shu maysa kompyuter formatda maysa o'rnatilgan bu yerga albatta buni kompyuter variantini ham chiqarishga harakat qilamiz ana shunda yanada aniqroq va tiniqroq ko'rinish beradi do'stlar video roligimiz yoqqan bo'lsa albatta layk like, bosib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz kanalda yangilar obuna bo'lib qo'yishni unutmang yangi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling